Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Qoraqalpog'iston Respublikasida ro'y bergan ommaviy tartibsizliklar yuzasidan Bosh prokuratura tergov tezkor guruhi tomonidan dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Avval xabar berganimizdek, tergov tezkor guruhi zimmasiga yuz bergan hodisalarning barcha holatlarini aniqlash, tergov harakatlarini xolisona hamda qonunchilikka qat'iy rioya etgan holda o'tkazish vazifasi yuklatilgan. Ta'kidlash lozim, tezkor tergov guruhi o'z vazifalarini bajarishga darhol kirishgan hamda uning faoliyatiga biron bir tashqi ta'sirlar o'tkazilishiga yo'l qo'yilmasligi ta'minlangan. Tergov tezkor guruhi tomonidan o'tkazilgan tergov harakatlari doirasida hodisa yuz bergan hududlar va joylar ekspert va mutaxassislar ishtirokida to'liq ko'zdan kechirilib, ishga aloqador bo'lishi mumkin bo'lgan 550 dan ortiq ashyo va narsalar rasmiylashtirib olindi. Avval xabar berganimizdek, tibbiy yordam so'rab murojaat qilgan 274 nafar fuqarolarga tegishli tibbiy yordam ko'rsatildi. Shundan 16 nafar fuqaro tibbiy muassasalarda qolmoqda. Afsuski, yana 3 nafar fuqaro ahvoli o'ta og'ir bo'lgani bois shifokorlarning sa'y-harakatlariga qaramasdan vafot etdi. Yetkazilgan zararning haqiqiy miqdorini aniqlashga qaratilgan choralar ko'rilib, hozirga qadar fuqarolar va tadbirkorlarning mol-mulklari davlat va ijtimoiy infratuzilma obyektlariga 3 milliard 147 million so'm zarar yetkazilganligi aniqlandi. Ommaviy tartibsizliklar oqibatida jabrlangan shaxslarni aniqlash choralari ham ko'rilmoqda. Jumladan, o'z xizmat burchini bajarayotgan vaqtida tan jarohati olgan 141 nafar huquq-tartibot idoralari xodimlari hamda sog'lig'i va mulkiga zarar yetkazilgan 16 nafar fuqarolar jabrlanuvchi deb e'tirof etildi. Jinoyat sodir etgan shaxslarni fosh etishga qaratilgan tadbirlar doirasida gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilinib, belgilangan tartibda ushlangan fuqarolarning himoya huquqi advokat orqali amalga oshirilishi to'liq ta'minlangan. Ularning ushlanganligi va qamoqqa olinganligi hamda saqlanayotgan joyi haqida yaqin qarindoshlariga belgilangan tartibda xabar berilgan. Saqlash joylarida qonunda nazarda tutilgan barcha sharoitlar to'la ta'minlangan. Ushlanganlarning sog'lig'i va saqlash sharoitlari bo'yicha e'tirozlari mavjud emas. Ma'lum qilamizki, tergov tezkor harakatlari jinoyat protsessual qonunchilik va xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan demokratik tamoyillari va talablariga to'liq rioya qilingan holda olib borilmoqda. Tergovga jalb qilinayotgan shaxslarning qonunda belgilangan barcha protsessual huquqlarini kafolatli ta'minlash choralari ko'rilgan. Shu bilan birga, tergovning har tomonlama, to'liq va xolisona o'tkazilishini ta'minlash maqsadida ommaviy tartibsizliklar davomida huquq-tartibot organlari, xavfsizlik kuchlari harakatlarining qonunligi ham tergov yo'li bilan tekshirilmoqda. Tergovning shaffofligini ta'minlash uchun ommaviy axborot vositalarida tergovning borishi va natijalari haqida ma'lumotlar taqdim etilishi yo'lga qo'yilgan. Afsuski, ba'zi xorijiy ijtimoiy tarmoqlarda voqeada ishtirok etgan ayrim fuqarolar bedarak yo'qolganligi haqida mutlaqo asossiz va haqiqatga to'g'ri kelmaydigan fake xabarlar tarqatilmoqda. Vaholanki, tarmoqlarda tarqatilgan ro'yxatda ko'rsatilgan bir qism fuqarolar o'z yashash uyida ekanliklari, bir qismi Qoraqalpog'iston hududidan chetga chiqib ketganliklari, ayrimlari esa umuman mavjud bo'lmagan shaxslar ekanligi aniqlandi. Shunday bo'lsa-da, bu holat ham Bosh prokuratura tezkor tergov guruhi tomonidan nazoratga olindi va hozirgi vaqtda yana bir bor chuqur o'rganib chiqilmoqda. Shu sababli yana bir bor barchangizdan soxta va o'ydirma ma'lumotlarga ishonmasdan o'tkazilgan tergov va tezkor qidiruv tadbirlari haqidagi haqqoniy ma'lumotlarni Bosh prokuratura shtabi axborot manbalaridan olishingizni so'rab qolamiz. Shu o'rinda mamlakatimiz aholisi, ekspert va mutaxassislar, ommaviy axborot vositalari, xalqaro va xorijiy tashkilotlar vakillariga alohida murojaat qilmoqchimiz. Qoraqalpog'istonda ro'y bergan voqea hodisalar yuzasidan biron bir ma'lumotga yoki ishga aloqador ashyolarga ega bo'lsangiz, ularni tergov tezkor guruhiga taqdim etishingizni so'raymiz. Zotan, tergovni xolisona va qonuniy amalga oshirishda sizning ko'magingiz va hamkorligingiz ham muhimdir. Bosh prokuratura tezkor tergov guruhi siz bilan qonun doirasida yaqin hamkorlik o'rnatishga tayyorligini ma'lum qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.